assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun sizlar katta sonlar big intejer va big desmn hop big intejer degani bu butun sonlarning ya'ni katta sonlar uchun ishlash uchun kerak bo'ladi big de degani bu haqiqiy sonlar uchun ya'ni katta sonlar uchun dasturna tuzayotgan paytda sonlarni kattaligini hisobga olmasdan biza baytlarni ekonom qilish uchun oddiy sonlardan foydalanb ketganmiz bizlarga shunaqa matematik dastur kerak bo'lgan paytda ya'ni qolgan qoldiqlarigacha aniq ko'rsatish uchun big intejer yoki big decimaldan foydalanishimizga to'g'ri keladi misol uchun aytadigan bo'lsak big intejer mana big decimal ikkalasi ham bor javai chaqirib oldik mana big chaqirib oladi biror bir o'garih qabul qilsin bi intejervau misol uchun mana va keyingisi yana integer biror b harf qabul qilsin integer value of unga ham kattaroq son beali va endi a qabul qilsin a nuqta multipli ya'ni ko'paytirish kerak nimaga bga va ekranga chiqarib ketamiz mana ani ya'ni ikkita katta sonni bir biriga ko'paytirganda katta son hosil bo'ladi katta nechi xona son kamida bir o'n besh xonali son ho'p endi bizabu yerurulong tipi bor bu buham katta sonlar ustiga birx o'zgarish qabul qilsi log ya'ni long qismiga o'tkazib oladi ekranga chiqarib ketsak o'sha narsani chiqarib mana ho'p endi haqiqiy sonlar uchun bizadan foydalanamiz mana big decimal value of misol uchun ikki yuz ellik oltiyu mana bunaqa va yana bittasi big desmil b o'zgarish big decimal value of unda ham xuddi shunaqa son yozaylik va s qabul qilsin s va ekranga chiqarib ketaylik substrakt degani bu, sub yani bu ayirmasi ho'p boshqa sinflarni ham ko'rib o'tadigan bo'lsak hop um. demak eer sinfining asosiy usullari ya'ni edi deb ikkita sonni ekan substrakt ayirma bu tipli ko'paytirma e, dv raqamnig yani qismi ajratilgan ikkita qismg mod o'sha qoldiqni oladi st kvadrat ildizi e, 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 yani, e, yani, e, kompr bu solishtirish statik degan o'zgarmas qabul qabul qiladi in qabul qiladi baytga shortga va longa o'ziga aylaib oladi demak bimda ham xuddi o'shalar bor ya'ni big substraktxuddi shunaqa tartibda qabul qiladi e'tiboringiz uchun rahmat darsimiz shu bilan tugadi